Oilaviy mana shunday zo'r mashinalarni minib yurish sizga ham nasib qilsin. Mana bu videoni bitta ko'ringda. Pra fuder sua safada, piroca sua Uch mashina yutuqqa tushirdi. Halol o'yin ekan. Gentra muborak bo'lsin, aka. Piranha safada. Nexia 3, mana Gentra olib borib topshirganmiz. Yana ko'rib yuboring. Kia K5 mashinasi nasib qildi sizga. Piranha safada. Jetta X70 mashinasi nasib qildi sizga. Tabriklaymiz, aka. Bularni hammasi uyiga olib borilib topshirilib turibdi. Ishonchli o'yinlarda qatnashinglar, akalar, opalar. Haligi ishonchsizlarga qarab turib, bular ham shundaydir. Yo'q, hamma inson yomon degani emas, u bitta inson yomon bo'lsa. Bu shunday ekan, bemalol o'yinimizda qatnashing. Eng ishonchli o'yinlardan biri. Musofir omadi kanalimizda hozir super avtomobillar qo'yilgan. Li 9, BMW, Mercedes, Tesla, hamma avtomobillardan bor. Qatnashish uchun tepadagi nomerga yozasiz, 965 162 20 20 raqamimizga. Hozir o'zida yozing. Joylar chegaralangan, tugayapti. Xudo xolasa, mana shu nomerga Telegramda yozganingizda 5 minutlik video tashlab beraman. Полный o'yinni tushuntirganman. Tez Telegramdan yozing.